Assalomu alaykum. Kod uzuvchi maxsus Spring JDBC darslariga xush kelibsiz. Yana bir marta assalomu alaykumlar. Sizlarni Spring JDBC darslarida ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Bugun sizlar bilan Atto loyihasini nastroykalarini, dependentsiyalarini qo'shishni boshlaymiz. Xudo xohlasa. Ya'ni men mikrofonni to'g'rilab olsam, ya'ni shu Atto loyihasiga kerakli bo'ladigan hozir loyihani yaratib, o'sha loyihaga kerak bo'ladigan kutubxonalarni qo'shib, o'sha loyihamizda ishlatiladigan konfiguratsion billarni yaratishni bugun sizlar bilan xudo xohlasa ko'rib chiqamiz. Xo'p, demak, shu darsgacha sizlar mana bu talablarni olib, bitta ko'z yugurib o'qib chiqqan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Bitta ko'z degan bitta ko'z nima o'tib emas, chiroyli qilib o'qib, tushunib, analiz qilib chiqqan bo'lishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni kino ko'rganda emas, reallarni bir nima deydi, hayot mamot yozuvi degandek o'qib chiqishingiz kerak bo'ladi, ya'ni tushunishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi buni tushunib olgandan keyin bismilloh deb o'sha loyihani qurishni boshlasak bo'ladi. Albatta, o'qish jarayonida savollar bo'lishi mumkin, ba'zi bir joyga tushunmay qolgan bo'lishingiz mumkin. Agar tushunmay qolgan joylaringiz bo'lsa, supportga yozib, o'sha bizdan shu nimani so'rasangiz, tushunmagan joylaringiz so'rasangiz, yo'q deganda o'sha voice qilib o'sha joylarni tushuntirishga harakat qilamiz. Yo bo'lmasa o'zim mana o'zim tirsillatib tushuntirib tashlayman yana bir marta. Xo'p, endi demak, loyihani yangi bitta loyiha ochamiz. Endi men hozir loyiha ochmayman, lekin loyiha ochishni bitta ko'rsatib bersam. Demak, mana shu file new project qilib ochib olamiz. Mana bu joydan new projectni yaratib qo'yamiz, tanlab qo'yamizda. Mana bu joydan o'sha projectni nomi kiritishimiz kerak bo'ladi. Men hozir o'zim holatim bo'yicha Spring JDBC list atto project deb yozgan ekanman. Atto mana project. Masalan, siz ham shunaqa yozishingiz mumkin. Xo'p, keyin Javani tanlab qo'yamiz, Maven tanlab qo'yamiz. Endi agar siz Maven demas Gradle ishlayotgan bo'lsangiz, mana bu joyda Gradle'ni tanlab qo'yasiz. Xo'p, Gradle'ni Grove yoki Kotlin bilmadim, u yog'ini o'zingizga qarab tanlab ketaverasiz. Biz hozir mana bu joyda Maven'ni tanlab qo'yamiz. Loyihamiz Maven'da qurilgan bo'ladi. Ammo agar deylik siz loyihani Gradle'ga ko'tarib, Gradle'da ishlamoqchi bo'lsangiz, o'sha biz qo'shadigan kutubxonalarni Gradle'dagi variantini topib qo'shib qo'ysangiz bo'ldi. Qolgan joy hech narsasi o'zgarmaydi, o'sha oddiy qoida, qonun qoida, klasslar, metodlar hammasi bir xil ketaveradi. Просто shu projectni yaratib, o'sha kutubxonani qo'shish joyi o'zgaradi. Manda Maven'da bo'lsa, sizda masalan Gradle'da bo'lsa, Gradle'da bo'ladi. Agar Maven'da bajarsangiz, gap yo'q, Maven'da ishlab ketavering. Demak, Maven'ni tanlab qo'yamiz, add simple project deb qo'yamiz. U bizga mana bu oddigina hello world mainni yaratib beradi. Xo'p, eng mana bu joyda advanced settingda group ID'ni ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Men hozir dasturlash.uz yozib qo'ygan ekanman. dasturlash.uz ya'ni main package'ni nomini ko'rsatib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Shuni yozib bo'lgandan keyin create qilamizda i bizni loyihamiz yaratiladi. Bismilloh deb tahoratda bo'lishi kerak albatta. Xo'p, o'sha yaratilgandan keyin mana loyiha yaratildi. Endi mana shu loyihaga kerakli kutubxonalarni qo'shishni boshlaymiz. Ya'ni library'larni qo'shishni boshlaymiz. Ya'ni dependency library'larni o'shani qo'shishni boshlaymiz. Demak, bizni loyihamiz Spring Framework'ni ustida qurilgan bo'lishi kerak. Uning uchun demak biz Spring Core, Spring Bean o'sha dependency'ni qo'shishimiz kerak bo'ladi. Uni qo'shib bo'lganimizdan keyin Spring JDBC'ni hozir ishlatmoqchimiz. O'sha Spring JDBC'ni nimaga? Dependency'ni loyihaga PostgreSQL'ga qo'shishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, undan keyin biz ma'lumotlar bazasidan PostgreSQL'ni ishlatmoqchimiz. Demak, bizga PostgreSQL driver kerak bo'ladi. O'sha driverni qo'shib qo'yamiz. Endi kimdir Lombokni qo'shishi mumkin. U ham nima? Ixtiyori Lombokni qo'shsangizlar, Lombokni qo'shib ham ishlatib ketsangiz bo'ladi. Lombokni bilmaganlar qo'shish shart emas. Hozir u haqda qayg'urishimiz shart emas. Biz unga e'tibor qilmasak ham bo'laveradi. Xo'p, demak, men Lombokni o'zim qo'shmayman. Demak, dependency yozildi. Endi bizga kerakli dependentsiyalarni qayerdan olamiz? Xo'p, Spring JDBC ga borib, o'sha yerda Hello World nimasini topamiz, loyihasini topsak, o'sha joyda bizdan mana shu dependentsiyalar yozilgan. Maxsus dependentsiyalarni qo'shishimiz kerak. Xo'p, hozirda 6.0.13 versiyasi bor ekan. Mana bu nimada maqola yozilganda o'sha versiyasida qo'shilgan ekan. Endi siz buni masalan videoni 1 yildan keyin ko'rishingiz mumkin, 2 yildan keyin hokazo versiyalar o'zgarib ketgan. O'shuning uchun oxirgi versiyani qo'shishingiz kerak bo'ladi. Qanday qilib, ya'ni bu versiyani qo'shsangiz ham ishlayveradi, lekin oxirgi versiyada qo'shib ishlatganingiz ma'qulroq. Xo'p, qanday qilamiz? O'sha dependentsiyaning artifactni olib turamiz, ya'ni o'sha dependentsiyani shu base package'ni olib turgan holda mana bu joyda Maven deb yozamiz. Maven qolsa Maven repository desak ham bo'ladi yoki Maven deb yozsak ham bo'ladi. Mana Mavenni shiplatib yozdik, u bizga o'shani Maven topib berdi va 6.1.2 versiyasi uzib bor ekan. Ko'rasizlarmi, 6.1.2 versiyasi
5 gün oldu 40 tane gel. Jigarlar hozir mesela 19-chi hisob bo'lsa 14-chi hisob 40 tane gel. Mana shu 14-ni olib ketaveramiz. Endi mana bu maqoladagi 013 013 yo'q mana shu joyda ekan. 013 mana shu oktyabrlarning boshida shu maqola yozilgan boshlagan bo'lsa o'sha versiyasini qo'shib ketilgandik. Shu narsa bizda qilingan ekan. Demak, mana shu 612 versiyasiga bosamiz va mana bizga o'sha nima keldi, dependency kerak bo'ldi. Endi agar siz Gradle'da ishlayotgan bo'lsangiz, Gradle deb buni yopasiz, mana Gradle tayyor, o'sha Gradle'ni copy paste qilib chiqib ketasiz. Farq qiladigan joyi shu qo'shiladigan kutubxonalarning formati farq qiladi. Daже bir xil kutubxona qo'shamiz. Ho'p, mana shuni olib turdimda, o'sha projectga borib, bismillah deb ham qo'shmaymiz. Dependency ichida, demak, dependency bo'lishi kerak ekan. Ho'p, mana deylik kutubxonani qo'shdim. Mana bu dumaloq narsa chiqishi kerak, refresh o'xshagan, ya'ni maven borib shu mana bu repository o'zida bo'lmasa, uni skachat qilib o'zini emitki paketga qo'shib qo'yamiz. Xo'p, ba'zi bir holatda bo'ladi. Internetda yoki nimadir nimadir sodir bo'lib, mana shu loyihani o'zi yuklab olmaydi. Ya'ni mana bu dependency yuklab olmaydi. Hozir menda qaranglar, o'zi avtomatik yuklab oldi. Mana bu joydan mana shu joyda o'zi ko'rsatdi, xullas yuklab oldi. Mana bu versiyasi qizil bo'lmadi. Agar sizda shu qizil bo'lib qolsa, yuklab olmasa, muammolar bo'lsa, mana buni bir ikki marta bosib ko'rasiz. Endi bu ham skorey suv yordam bermaydi. Ya'ni bu shu update degandek bo'lib chiqyapti. Update desa, o'zi mana bularni qaytadan yuklash kerak. Hop, bu holatda yordam bermasa, demak clean ni bosamiz. Clean jarayoni ketadi. Masalan, clean ni bosam, mana pastda shu cleaning bir bola chiqarib bo'lganidan keyin, mana bu yerda install ni bosamiz. Bu clean install degani clean tozalab tashlaydi. Install degani shu qaysi kutubxonalarni ham birma bir qarab, agar o'zida bo'lmasa, qaytadan yuklab olib, hammasini qo'shib chiqadi va hokazo. Shu jarayonni bajarsangiz, siz demak o'sha qo'shilmay qolgan kutubxonalar ham topilib qo'shiladi. Demak, endi qolgan kutubxonani qo'shishimiz kerak. Spring Context. Spring Context ham kontekstni ham o'sha skorey suv mana shu nimasi qo'shilgan 6.1.12 6.1.2 versiyasi uchun yaratilgan. Ya'ni bu versiyadan o'zi shu oxirgi versiyasi qo'shib ketiladi. Hop, mana yozuvchasi turibdi. Mana buni bosib olamiz bitta, shu bilan ketdi. Hop, endi nimaga boramiz? Yana borib qaysi kutubxona kerak? Spring JDBC ni qo'shishimiz kerak ekan. Hop, hozir sizlar bilan mana shu joyda Spring Core ni qo'shib bo'ldik. Aslida mana bu Spring Context o'zi yetarli edi. Endi mana buni qo'shib qo'yganimiz yaxshiroq. Nima uchun mana buni o'zi yetadi? Chunki Spring Core kontekstni ichida Spring Core'ni o'zi bor edi. Endi buni alohida qo'shib qo'yganim sababi biz undan ham bundan foydalanyapmiz degan ma'no turibdi. Endi Spring JDBC'ni topib qo'shishimiz kerak. Uni ham shu versiyasi manimcha qo'shib bor. Ya'ni hammasi birdalikda update qilingan bularni. Mana 6.1.12 versiyasi turibdi. Buni ham olamizda bismillah deb o'sha loyihamizga shibillatib qo'shib qo'yamiz. Endi mana update qilamiz. Shuning bilan Spring JDBC ham tayyor bo'ldi. Endi keyingisiga o'tsak, bizda PostgreSQL'ni driverini qo'shishimiz kerak. Ya'ni biz PostgreSQL ma'lumotlar bazasiga ulanib ishlamoqchimiz. Agar siz deylik o'sha MySQL Oracle'ga ulanib ishlamoqchi bo'lsangiz, o'sha MySQL Oracle'ni dependency, ya'ni driverini topib qo'shib qo'yishingiz kerak bo'ladi. 47 127 1 versiyasi qo'shilgan ekan. Endi maqolada 42 6 yozilgan. Hammasi bir go'r, xullas hammasi ishlaydi, xohlasangiz. Endi mana hamma narsani sizlar bilan oxirgisini yozdik. Jigarlar, siz ham mana shu kutubxonalarni oxirgisini qo'shishingiz kerak bo'ladi. Hop, kenglar mana shu joyda videoni tugatamiz. Bugungi darsda sizlar bilan faqat dependentlarni olib tayyorlab qo'shib qo'ydik. Hop, endi lombokchilar, ya'ni lombokni xohlaydigan darsda bo'ladi bir ikkitasi. Ustoz, lombok qo'shmaymizmi dedi. Hop, lombokni aloqasi yo'q-ku bunga, bir ishlab ketaveramiz desam, hop, qopdi. Keyingi darsda ustoz, bugungi darsda lombok qo'shamizmi dedi. Ya'ni hada shu savol berib jonga tegib ketadigan ba'zi bir odamlar bo'ladi, lombok ishqibozlari bo'ladi. Shularga bo'lsa, mana shu loyihaga shu lombokni qo'shib ham ishlashingiz mumkin bo'ladi. Hop, shuning bilan keyin mana shu dependentsiyani qo'shib qo'ydik, shu joyda to'xtatamiz. Keyingi darsda endi kerakli konfiguratsion bildlarni yaratishni o'tamiz. Demak, keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling. Demak, albatta videoga like bosish esingizdan chiqmasin, kanalimizga a'zo bo'ling. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brain.